Hayit günü to'y qilsa bo'ladimi? Zo'r savol bo'libdi. Menga yoqdi mana savol. Hayit günü to'y qilsa bo'ladimi? Hayit o'zi mu'min uchun to'y, shuni yaxshi bilib olaylik. Shuni yaxshi bilaylik, hayit bu azabas. Hayit bu bir yaqinimiz o'tgan bo'lsa, eshik tagiga to'shaklarni savolib, fatahachilarni kuzatadigan payt kunmas hayit. Hayit kuni to'y qilsa bo'ladi. Qilsin. O'zi kimdir to'y qilsa qilmasa, hayit o'zi mu'min musulmon uchun shunday ham to'y. Hayit bu ziyofat kuni, hayit bu bayram kuni. Hatto aytdilarki, dinimizda shunday ko'rsatma borki, hayit kuni roza tutishlik harom ish. Nimaga? Chunki bu kunda mu'min musulmon yesin, ichsin, maza qilsin, to'y qilsin, xursandchilik qilsin. Bizda shunday tushuncha borki, hayit hayit desa bir aza kuni, fatahalik kuni, fataha kuzatadigan bo'ldi mu'min musulmonlar. Iltimos, bu hayit kuni fataha kuzatishni to'xtataylik, iltimos. İltimos, iltimos qilib qolaman. Nima deydi? Bo'ldi, bu narsani to'xtataylik. Bu mana qurbon hayiti yaqinlashyapti. Yaxshi savol bo'libdi. Qurbon hayiti yaqinlashyapti. Qurbonliklarni so'yaylik, maza qilaylik, yeylik, ichaylik. O'sha kuni qurbonlik qilgan nima deydi? So'ygan go'shimizdan ahli ayolimizga dimlamalar qilib beraylik, shashlik qilib beraylik, go'shlarni bosib beraylik, o'rtoqlarimiz bilan bir oshlar uyushtiraylik, ziyofat uyushtiraylik, maza qilaylik, yayraylik. Hayit shunaqa kun. Hayit bu bayram bu. U arab davlatlarida hayit kuni mushaylar otadi. Biz yangi yil kuni otamiz mushay. Ha, arablar to'g'ri, ulardan biz dinni olmaymiz, o'zimizni bir nimamiz bor, o'zimizni ham o'zimizga yarasha hammamiz ham ilmimiz bor, boshqa. Biz ularga taqlid qilish ma'nosida bas. To'g'ri ma'nodagi hayit kuni qani kim mushay otayapti hayit kuni? Otsin mushayini. Yangi yil kuni millionga, 1 million, 2 million, 10 milliongacha u qimmat-qimmat 100 dollarlik mushaylarni olib otayapmiz-ku yangi yil kuni. Nimaga hayit kuni otmasligimiz kerak? Hali otaylik. Xursandchilik bo'lsin, bayram bo'lsin, uylarimizni bezataylik. Uylarimizga hali sharlar ilaylik hayit kuni. Hayit muborak bo'lsin deb inglizcha bir narsalar yozib, arabcha yozib bayram qilaylik. Nima bo'lsin? Bayramona kayfiyat bo'lsin uyimizda, shukuh bo'lsin hayit kuni. Bir so'z bilan aytganda, hayit kuni bemalol to'y qilsa bo'ladi, buni hech bir anaqasi yo'q.